Kechagina internetda bir narsani ko'rib qolib yig'ladim. Bir gulxan yoqilgan, gulxan yoqib, o'chib bo'lgan, yonib. Kulni, o'sha gulxanni asorati bor. O'sha gulxan yonib bo'lgan joyda bir mushuk yotib olib shunaqa ingrayapti, shunaqa ingrayapti, yurak bag'ringizni ezib yuboradi. Yana nima deyapti? Bu mushukni bolasini mana shu gulxanda yoqib yuborgan vahshiylar, deyapti. Mushuk bolasiga shunchalik qilyapti. Qarang, Xudoy taborak va taolo o'sha mushukka bir til bersa-yu, bizlar ana shu mushukni ingrayotgandagi nolasini eshitsak, nima deyotgan ekan? Bu mushukni bolasini yoqqanlarga qanaqa la'nat, qanaqa balo so'rayotgan ekan? Afsus, tushunmaymizda buni.